X5 yengidagi 4000 пробег, tasavvur qiling. Eng esa avtosalonga shu komplektatsiya olaman desangiz, taxminan 160 mingga olasiz. Shu kecha kunduzda ham 22 razmerli diskalarda va yaxshigina full komplektatsiyaga M paket, боковой lar. Mana qarang, Bauer Wilke akustika sistemasi, dinida massajlargacha bor ekan, karbon elementlar, mana bu ремень ham M, mana bu пневмоподвеска, o'rta konsol ham karbon, torpedka ham karbon. И barmoqda boshqaradigan jesti bo'lsa, o'lardim borku, bor ekan u ham borku. И alkantarali ekan, fonli panorama, Sky Lounge'largacha bor ekan. Xullas, BMW X5 eng full komplektatsiyasi ekan. Bundan fulli faqat motori kattasi bo'lishi mumkin. X-Drive 40 160 ming turadi kamida avtosalonga borsangiz. 4000 пробег uchun 2024 yili yengidek mashina, абсолютно 127 900.